Assalomu alaykum hurmatli fermerlar va dehqonlar. Sizlar uchun O'zbekiston sharoitida juda ajoyib yangilik. Mana ko'rib turganingizdek Euroagroda 32 diskli ko'p funksiyali diskli baranamiz va bu diskli barana haqida sizlarga ozgina qisqa ma'lumot berib o'tamiz. Ko'rib turganingizdek oldi tomonida traktorga ulanadigan joyi va undan keyingi qatorda ko'rib turganingizdek bizda disklarimiz 16 ta. Bu disklarimizni asosiy vazifasi tuproqni chap tomonga ag'darib ketadi, ya'ni. Ko'rib turibsiz va undan keyingi qatorda esa tuproqda ag'dargandan keyin mola vazifasini bajaruvchi uskunamiz, ko'ryapsiz. Bu tuproqni maydalab ketadi va undan keyin ikki tomonda ko'rganingizdek ballonlarimiz mavjud. Bu ballonlarimiz xususiyati to'liq gidravlika, ya'ni past baland joyda o'zini moslashtira oladigan xususiyatga ega. Va undan keyingi qatorda ko'rib turganingizdek yana 16 ta disklarimiz, ya'ni birinchi qatorimiz chap tomonga ag'dargan bo'lsa, endi ikkinchi qator disklarimiz esa o'ng tomonga ag'darib ketadi. Undan keyingi qatorda esa ko'rib turganingizdek yana mola vazifasini bajaruvchi va tuproqni juda ham yumshatib, mayda holatiga keltiradi. Va oxirgi qatorda ko'rib turganingizdek katok vazifasini bajarib beruvchi uskunasi ham mavjud. Bu tuproqni namligini yo'qotmaslik uchun tekislab tuproqni zichlashtiradi. Sizlar uchun juda ajoyib yangilik va eng asosiysi 3 ta texnika bajaradiganda bitta texnikada endi bajarish xususiyatiga egasiz. Ham siz moliyaviy tomondan sizga juda qulay, ikkinchi navbatda esa vaqtdan tejam, eng asosiysi hozirgi zamonda O'zbekistonda dolzarb masalaga aylangan yoqilg'idan tejam. Quvonarlisi, biz super mega aksiya e'lon qilganmiz. Batafsil ma'lumotlar uchun biz bilan bog'laning.